Mana aziz bolajonlar, hozir o'lkamizda yoz fasli. Ushbu faslda siz azizlar yozgi ta'tilni maroq bilan o'tkazmoqdasizlar. Albatta, yozgi ta'tilni sizlar oromgohlarsiz tasavvur qila olmaysiz. Hozirgi qo'shig'imiz ham aynan shu mavzuda. Hozir sizlarga Bulbulcha bolalar xor varaqs ansamblining o'rta xor guruhi Oromgoh degan qo'shiqni sahnalashtirilgan holatda e'tiborlaringizga taqdim qiladi. Keling, ushbu qo'shiqni birgalikda tinglab, tomosha qilamiz.